Ha, ne gap, Akbarjon, nishat turibsiz? Havoningiz yo'q mana shu xiratiga. Ha, ne gap bo'ldi? Bizlar bu aksiya boshladik-ku. Qani? 50 xalta sement oldi, lototroni oldi tushadi. Havon, nima sovg'alar bor bunda? Bunda televizor, bosh sovrin, telefon, velosiped va mayda-chuyda boshqa aksiyalar bor. Avto набор ham bor deysiz o'shda menimcha. Avto набор ham bu eng zo'ridan, xudo xohlasa. Eng zo'ridan. Shunda подарка lar ko'p. Подарка lar ko'p. Buni narsalar. qachondan boshladingiz buni? 5-martdan boshlandi. 5-martdan boshladingiz? Ha. И qachondan davom etadi bu? 5-maygacha davom etadi. 5-maydan. 60 kun. 60 kun rosa. Ha. 60 kundan keyin xudo xohlasa o'yini ko'ramiz. O'yini И bombasi bo'ladi. YouTube прямой efirda, oila YouTube'da, и undan tashqari Instagramda. Xohlovchilar bo'lsa keladi. Kelib, shu yerda живой ko'rishlari mumkin. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum deymiz barcha barchaga. Bugun xudo xohlasa Akbar avto запчасть da, xudo xohlasa запчасть da 300 ming so'mni xarid tashlaysa tamom, chipta yoziladi. Ina oqshom videomizni qo'yib. Bugundan xudo xohlasa kelib tashlab olib turibdilar. И qarang, 50 xolta sement tashlasa tamom. Bir dona chipta tashaladi, 100 xolta tashlasa 2 dona tashaladi. Buni yozib yozib boramiz otlangizni, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa telefonni yo velosipedni yo televizorni yo hokazo qolgan подарка larni utib olishingiz mumkin. Havo, yil Havo narxini ham aytib o'tamiz hozir. Narxini ham bir yandan. И доставка miz Hazorasp bo'lyapti, to'g'rimi? Zaras bo'lib yetkazib beribmiz. Bo'ldi. Endi qarang endi Akbarjon. Narxini necha so'm deymiz mana shunda? Bu 550 marka Havo 35 ming so'mdan qilib beramiz. 550. Ichida. Доставка ichida cho'nkarib berib qaytasiz. Cho'nkarib berib qaytamiz. Qo'lda tushish umuman mumkin emas. Havo Cho'nkaramiz. cho'nkaramiz. Yana qarang, bir narsani aytsak edim. Hurmatli obunachilar, smetimiz oqshom chiqarib berdik o'zi, qarang. Уже bir ish to'lib turadi, ish yeridan kelib turadi u. Shonadan ketdi. Endi bunga yana bunga o'tib boshladilar. 450 kerak degan 450, 550 desa 550. 100% накладной lar bilan kelib turibdi ishsizda. Pechati bilan kelib turibdi. Mana qarang. Endi buni narxini necha so'm? 35 ming so'm deding sen. 35 ming so'm. Доставка ichida. Доставка si ichida. 100% 50 kilolik. Obunachilar yana ultra degani. Qarang. Endi yana bir narsa aytadim size. 450 ham aytib o'tsak shunda. 450 markamiz 33 ming so'mdan berib turaylik. Bu ham скидка chiqdi 1000 so'm 1000 so'm. Ha. 36 edi, 35 ga tushirdik. Bu 32 ming so'mdan ketdi. Bu 33 ga 32 ga tushirdingiz mana. Xudo xohlasa 50 xolta qaysini olishidan qat'iy nazar bir dona lototrona chekin tashiydi. Ha. Nomeringizni yozasiz, oddiy familiyangiz yoziladi, hurmatli obunachilar. Ko'rib turibsizlar. Haqqoniychilikda o'ynaladi. Ro'za Ramazon aksiyasida xudo xohlasa qatnashib qolinglar. Undan keyin ham aksiyamiz zo'r, masalan, savdomiz zo'r bo'lsa dedilar. Undan keyin tez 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 qo'yib boramiz bir oydan dedilar. Nasib bo'lsa, Bilan boshlab beramiz. Havo, nasib bo'lsa. Albatta nomerlarni aytib qoldiramiz, ekranlarda yozib qoldiramiz. To'g'ri borib tushadi ishlaysiz obunachilar, Hazorasp bo'ladi. Nomerlar ayting. 94 dan 311 07 10. Yana bir nomer 94 da 312 42 25. Bu smet uchun boshinki nomer. Ha, boshlab ko'rmish sement uchun. Farqi yo'q, chiqarasizlar. Chiqasizlar. Farq yo'q. Hurmatli obunachilar, qisqacha adresimizni tushuntirib o'tamiz. Kelasizlar, yana ko'ringlar. Bu yerda xudo xohlasa ish qizg'in ketib turibdi. Ko'rib tursalar vaqtida yetib turibdi. Доставка larimiz vaqtida bo'lib turibdi. Adresimizni ham tushuntirib o'tamiz. Adresimizni. Endi adresimiz, hurmatli obunachilar, Hazorasp mol bozori, Hazorasp Bog'iram to'yxonasi, shuni ro'parasida Akbar avto запчасть da yangilik dadasi запчасть dan borib tushuntirib beramiz. Shunda Akbarjon, xudo xohlasa yana запчасть da hamma narsa bor, faqat original narsalar. Ha, xudo xohlasa kelaversin. Motor, ходовой, avto antifrizi har xilisidan bor, turi ko'p. Har xil assortiment bor запчасть da. Подделка si, originalini hammasini tushuntirib beramiz xalqimizga. Undan keyin yana 300 ming so'mlik скидка miz boshlab berdik. 300 ming so'mlik xarid etsalar, Lototron ishtirokchisiga aylanadilar. Ishidan ne gerekli gudik bo'ladi bo'lsa, 600 ming so'm bo'lsa 2 chipta, 900 bo'lsa 3 chipta. 1 million 200 bo'lsa 4 ketadi. Ha, 4 ketadi. Endi masalan buni 2 oydan keyin aniqlaymiz dedik-ku. Yine adlarni yozib tashlab tashladilar hurmatli obunachilar. Уже ketdi. 5 martdan xudo xohlasa e'lon qildik. Kelib tashlab olib turibdilar obunachilar. Запчасть bo'yicha oldingiz tamom ketdi. Smet oldingiz tamom ketdi. Ha, O'yin ishtirokchisini aylanasiz. Shunda Akbarjon xudo xohlasa bemalol запчасть bo'yicha и smet bo'yicha murojaat qilishlari mumkin. Ha. И bu yon tarafimizda ustomiz bo'lganmiz, Eldor usta, специалист, ходовой, и undan tashqari zamin massani qilib beradilar xudo xohlasa. Oila YouTube kanalidan keladi bo'lsangizda, shundan запчасть oladi bo'lsangizda, nasib bo'lsa hammasi бесплатный bo'ladi, ya'ni bu zamin massasi. Bo'lmasa Qolganlarni arzon narxda qilib beradilar xudo xohlasa. Mana qarang, shunda nomerlar aytdik. Ha. Asa joningiz sog' bo'lsin asa, obunachilar, Kuch quvvat, omad tilaymiz. Kelaverasizlar, Akbar avto запчасть da hammamiz kutib qolamiz. Hamma istagiga o'tamiz. Bu yerda yangilik katta, что shudan yangilikdan bexabar qolmanglar deb tez tez video qilamiz. Bundan keyin xudo xohlasa kelib xarid etib ketasizlar. Omadlaringiz tilaysizlar. Telefon. Velosiped, televizor, hokazo motor набор larni qo'yibdilar, yog'larni. Albatta, nasibatga ishlar qilamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Sog' bo'lasan.